Keyingi videoda shashlikka мороженое qo'shib yebering. Nima? Xo'p bo'ladi, men yeb beraman. Evaziga siz menga подписка bosib qo'yasiz. Kelishdikmi? Bu shartni o'zim qilgim kelmayapti. Shuning uchun akam bilan qilamiz. Shashlik, мороженое. Boshladik unda. Ish qilib hammasi yaxshilikka bo'lsin-da. Aha. Bir, Ikki, uch. Qani. ketdik. Bismillah. Bismillah. Вообще g'alati ekan bunaqa ish. Men umuman yemaganman bunaqa ta'mni hayotimda. Lekin menga yoqayapti. Shunaqa shartlarni ham bajaryapman. Kommentariyaga qiziqroq shart beringlar. Do'stlar, yangi yilgacha E'zozaxona obunachilari soni 250 mingta bo'lsa, iPhone 17 lik bo'lib oladi. Shuning uchun bitta подписка va like bosib qo'yinglar.